Kilian Mbappe o'z intervyusida: "Men Messining faoliyatini takrorlashim uchun juda ham kech bo'ldi. Aslini olganda juda ham kech. Lekin menga Ronaldoning karyerasi, Ronaldoni bosib o'tgan yo'li yaqinroq va men uning faoliyatidan ilhom olaman", deganda, juda ko'pchilik tahlilchilar buni noto'g'ri talqin qildi. Ya'ni Messini faoliyatini takrorlab bo'lmaydi, Messini betakror ekanligini Kilian bilgan holda Ronaldoni qilish imkonli bo'lgan yo'lini tanlamoqda degan gaplarni chiqargandi. Aslini olganda bu juda ham noto'g'ri fikrlar. Kilian Mbappe kimnidir yaxshiroq, kimnidir yomonroq qilib ko'rsatmoqchi emasdi. U umuman boshqa maqsadda gapirdi bu gapni. Hozir sizlar bilan Kilian Mbappeni mana shu fikrini biroz tahlil qilamiz va Ronaldo va Messini faoliyatiga ham bir qur nazar tashlaymiz. Undan oldin kanalimga obuna bo'ling. Bu futbolga oid eng yaxshi sahifalardan biri. Unda boshladik, do'stlar. Faoliyat yo'li, karyera modeli haqida gapirdi. Messi butun faoliyatida deyarli bitta klub, Barselonada o'tkazdi. U yoshligidan shu tizimda ulg'aydi, o'yin falsafasi murabbiylar va jamoa atrofida qurildi. Mbappe o'zi aytganidek, Messidek bo'lish uchun u Monakoda qolishi va keyin klub atrofida butun karyerasini qurishi kerak edi. Bu bosqich esa unda allaqachon o'tib ketgan. Mbappe esa mutlaqo boshqa yo'lni tanladi. U juda yoshligidan katta sahnaga chiqdi, klubdan klubga o'tdi va hozir global yulduz sifatida shakllandi. Shu sababli unga Cristiano Ronaldoning faoliyati yaqinroq. Ronaldo ham bir klub bilan cheklanib qolmadi. U Sporting, Manchester United, Real Madrid, Juventus, har xil liga, har xil mamlakat, har xil bosimda harakat qildi. Har joyda o'zini qayta isbotlagan, har xil tizimga moslashgan ham aynan Ronaldo. Mbappe uchun bu juda muhim. U o'zini nafaqat iste'dodli futbolchi, balki har yerda, har sharoitda yetakchi bo'la oladigan yulduz sifatida ko'rmoqda. Ronaldo unga aynan shuni isbotlab bergan. Tezlik pasayadi, yosh o'tadi, lekin mehnat, intizom va moslashuv bilan eng yuqori darajada qolish mumkin. Yana bir jihat bu mas'uliyat. Messi ko'proq tizim ichida porlagan daho. Ronaldo esa jamoa qayerda bo'lishidan qat'iy nazar natija talab qilinadigan futbolchi edi. Mbappe bugun aynan mana shu bosim ostida yashayapti va bu rolni o'ziga qabul qilgan.